Hamma narsa yotibdi. Akalar, hormanglar. Assalomu alaykum. Nima bu, aka, hech narsa qilmayapsizlar. Mana bularni qaranglar, бардак bo'lyapti shuni. Ha, quyganinglarni qaranglar. Aka, ertaga yana bu boshdan quydiraman. Man nima, aka, man bu? Nima qiladi? Ichkariga suv basseynmi ichkari, aka, bu to'ldiramizmi suv bo'tga? Momentlarni qaranglar. Hamma ishinglar chala, aka. Qilmay, man nima, man bu? Shunaqa ham past bo'ladimi kanalizatsiya, aka? Chuqurroq qilmaysizlarmi buni? Qani ko'raylikchi ichkarini, qani qolganlar o'zi? He, qo'shni. E? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Birovning uyida nima qilyapsiz, qo'shni? Ya, man лопатка ga kiruvdim, просто u yoq bu yoq qarab chiqib ketyapman. Ha, mayli, mayli, mayli. Mayli, charchamanglar. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Hormanglar endi. Lekin boru, mana shu qo'shnim to'g'ri gapirdi-da. Mana shuni gapida jon bor. Hozir buni ichkarini rostdan basseyn qilmoqchimisizlar? Buni to'g'irlash kerak. Mana бардак ka qaranglar, mana козёл li yotishini qaranglar. U podvalga tushib bo'lmaydi-yu bu yerda. Mana bu oxirigacha quyilmagan. Nima balo, faqat dam olyapsizlarmi bu yerda? Bilmadim man. Tushunmadim, nima bo'lyapti bu yerda? E, assalomu alaykum, qo'shni, yaxshimisiz? Ha, uy kelib ja baqir chaqir qo'yapti. Man o'zi borib teshaga chiquvdim o'zi. Qo'shni, teshaga. Shuni olib chiqib beraman, kerak bo'lyotgandi. Charchamanglar. To'g'ri, hozir qo'shnilarni darsidan bitta ish ham qilib bo'lmaydi. Mana qo'lqop, ustakalar.